Hammaga salom, sizlar bilan men Dragon Ball. Bugungi videoda bizda oddiy bo'lgan oddiygina qiziqarli parkurdan o'tamiz. Bu parkurda aytishlar mumkin, oddiygina narsa nima qilasiz, sovg'a olasiz, bo'ldimi deyishinglar mumkin, lekin unday emas. O'rg'andagi mana bu yerda ko'ryapsizlarmi? Jon ketibdi. Nima? Bu yerda zombi spam qiladigan joy bor. Qorong'icha, qorong'ida biz urush qilamiz. Ko'ramiz. Mana shu bizga berilgan sovg'a narsalardan urush qilamiz, короче. Tushundinglarmi? Keyin esa videoni shu yerda tugatamiz. Biz boshlaymiz. Oddiygina bu odamcha O'zbekistonni, короче, like obuna esdan chiqarmanglar. Biz boshlaymiz. Darrov boshlaymiz. Boshlayapmiz. Tez gapiryapman, chunki tez gapirsam adashib ketaman-da. Bitta bu yerda sandiq bor ekan. Sandiqqa qarab o'tamiz. Bu yerda qopqon pastda. O'tdik. Ovqat. Bular. Keyin esa biz pastga tushamiz. Bular nimaga kerak deyishlar mumkin. Mana bu nimagadir men ko'zimga g'alati tuyulyapti. Voy. Bu yerda nimadir voy o'tyapti. Bu yerda nimadir bor. Ha, da. Da, bu yerda nima bor ekan? Darrov oldik, darrov yopdik. Chiqamiz. Qornimizni och. Ana bo'ldi. Chiqamiz, yo'q. Voy. O'zim jonim, o'zim yeyapman-da. Oddiygina parkur, lekin yomon yedim o'qdan. O'qamur bo'lgandek bo'lyapti o'zimga. Orqaga bo'lyapti. Voy. Hecham bir nimani bilish kerakmi? Bilib qo'yib o'tirib bunday qilamiz. Sekin qo'yamizmikan? Voy. Nima bu qiyin bo'lyapti, tushunmayapman. Hozir o'tib ketmasin. Ha, bo'ldi. Voy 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 voy. Voy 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 voy. Nima bunday bo'ldi? Nimaga? Jonim ketdi-ku. Voy. Qilamanman. Oddiy bo'lsam. Nimaga g'alati? Yo'q. O'tdik, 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 yaxshi. Ayni paytida bo'lsinman. Bu nima endi? Ha, bu hech nima ekan. Chiqamiz. Suv bo'ldi, suv. U joyimiz ekan. Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi, tushundim. Bu nimaga berilgan, nimaga ikkitaligini. Yerni ochish uchun. Tegmani kovlaymiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Yo'q, ochilmadi. Qayerga qo'yish kerak ekan endi? Tushundim. Voy, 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 o'lib qolaman. Bo'ldi. O'lmaslik uchun. Voy, ocholmayman bo'ldi. Kim bo'lsa kommentga yozib qo'ysin. Qanday qo'ysak biz ochaveramiz. O'yla. Ocholmaymiz-da. Balkim bu yerga qo'yolmas ekanmiz. Короче, tushuntirib qo'yaveramiz. Tushunmadim, ayta qo'yolmayman. Shuning uchun bolalar sariq bo'lib turgan bo'lsa, achchiq oldik. Mana bizlarning sovg'alarimiz olib olaman. O, bolalar. Bu yerda sovg'a ko'p ekan, bolalar. Bemalol yetadi. Mana bu bedrock. Yaxshi. O'taver, uy qurishga ham bemalol yetadi. Uydagi kerakli narsalar. Bolalar, mana bularni olmaymiz, to'lib ketadi. Buni olsak, bu ancha bo'ladi, bolalar. O'zinglar ham tushunasizlar bu narsa. Изумруд ham olib boramiz. Mayli, sira olamiz hammasini. Ana bo'ldi. Kiyib olaman. Yaxshi, ketdik. Bo'ldi, qolgan kerak emas bizlarga. Hozir ovqat yeb olay. Qornim ochibdi yomon. Och qolgan. Tushamizda, Bolalar, buni qaranglar, tushamanmi? Balkim buni bossam tushalarman, balkim. O'zi bu videoda buzilib qoldi. Ha, bo'ldi, o'tdim. Bolalar. Yana buni buzishga to'g'ri keladi yoki mana sakrash kerak. Ha, o'lmaykanim. O'lmagan. Mayli, mana bu qopqonni bor o'quvchi qilamiz demoqchi edim. No, mayli. Qopqondan chiqib ketdi. Bo'ldi, chiqamiz. Ketdik. Kecham tushgan, kecham tushgandir. Yo'q, tushmabdi bola. Kutamiz. Yoki mana bilan o'ldirib turamizmi deb o'ylab qoldim. Bola yoqqan bo'lsa like va obunani esdan chiqarmanglar. Hali sizlar eng qiziq joyga kelmadik hali. Bizda bor yo'g'i oddiy joyga keldik. Endi qiyin joyga kelamiz. Bola qaranglar. O'tib ko'raman. O'tiydi. Yaxshi. Ikkita o'ldirib bola, zo'r. Nice. Erta o'ldirib turamiz kech tushguncha. Lekin bu hayvonlar bittada o'ldirar ekan. Yaxshi, lekin zombilarni ham ikkitada o'ldirsa yaxshi bu. Yo buzib qo'yaveramizmi? Agar hozir darrov tugatishni, buzib qo'yishni xohlasanglar, like bosinglar. Agar hozir kech tushishini kutamiz deysizlar, urushasiz keyin sindirasizlar deysizlar, obuna bo'linglar. Kutaman, davay. Davay. Menimcha sizlar kech tushganda mana qilsanglar kerak. Kech tushguncha kutamiz bo'lmasam bolalar. Bu chiroq bizlarga kerak bo'ladi, ayniqsa. Bola, ikkinchi qismini ko'ringlar. Ikkinchi qismida aniq kechqurunga qarab urushamiz. Hozir bizlar mana bularni sindirib qo'yamiz. Like bosgan odamlarga hozir sindiramiz. Darrov tugatib qo'yamiz. Zerikar bo'lib ketadi. O'zi zerikar ham boshlanib ketgan. O'zi zerikman boshlagandirsizlar bolalar. Shuning uchun hozir buzib qo'yamiz. Mana bu levellarni qaranglar. 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi, 11-chi, 12-chi, 13-chi, 14-chi, 15-chi. Yo'q, 15-chi bormadik bolalar. Hozir shuni 15-chiga borib qo'yamiz. Hayvon bo'lsa yaxshi bo'lardi. Mana tik. Nima levellarim bor ekan. Qani bu? Qochayapti bulardan. Qochayapti. Mayli, 15-chiga sekin borayotganimizda shu joyda videoni tugatmaymiz. Ikkinchi qismida aniq kechqurun bu yerda urush ketadi. Obuna bo'ling va like-ni esdan chiqarmang. Obuna bo'lganlar ikkinchi qismni ko'rsin, like bosganlar birinchi qismni ko'raversin. Ikkinchi qismda baribir biz mana bu zombilar bilan urushamiz. Bu yerda yana qilib qo'yaman. Zombilar bilan urush ketadi, короче. Shu joyda videoni yakunlab qo'yaman. Hammaga xayr. Sizlar bilan men Dragon bola bo'ldim. Kimda men uchun challenge yoki challengelar bo'lsa, kommentga yozib qo'yinglar. Hammaga xayr.